Assalomu alaykum kanalimizning hurmatli obunachilari, kanalimizga xush kelibsiz. Bugungi videoroligimizda sizlarning e'tiboringizga plastik operatsiyasi yordamida o'zining husniga husn qo'shgan mashhurlarni tanishtirib o'tamiz. Kuni kecha xonanda hamda teleboshlovchi qornidagi tukurtdan qolgan yog'larni Buxoro viloyatida oldirib tashladi. U shifoxonaga borgan kunidan va shifoxonadan chiqayotgan kunigacha bo'lgan voqealarni o'zining shaxsiy Instagram sahifasiga joylab bordi. Xonanda Rayhon Ganiyeva hech qachon hayotida plastik operatsiyaga murojaat qilmagan. Undan qo'rqishini aytib o'tgan, lekin har 3 oyda labini ukol yordamida shirib yurishini ta'kidlagan. Xonanda Manzura esa 2 marta plastik operatsiya qildirgan. Manzuraning aytishicha qovoqlarini oldirgani ko'pchilikka ma'qul kelgan. Hosila Rahimova ham Turkiyaga borib qovoqlarini oldirgan. Xonanda Munisa Rizayeva uning burnining shaklini o'ziga yoqmasligini ta'kidlab o'tgan. Shuning uchun plastik operatsiya orqali burnini kichraytirgan. Aktrisa Zuhra Soliyeva oshqozonni kichraytirish operatsiyasini boshdan o'tkazgan. Shundan so'ng u 1 oyda 20 kg ozib ketgan. Insta blogger Kamola Oripova ham oshqozonni kichraytirish operatsiyasini boshdan kechirgan. Operatsiyani Turkiyada o'tkazgan. Kamola Oripova qisqa muddat ichida 43 kg ozib ketgan. Xonanda Ozoda Nursaidova ham oshqozonni kichraytirish operatsiyasini boshdan kechirgan. U ham oshqozonini ma'lum bir qismini 2015-yilda oldirib tashlagan. Komik aktrisa va qiziqchi Halima xonim ham oshqozonni kichraytirish operatsiyasini boshdan o'tkazgan. Bu haqida u o'zining shaxsiy Instagram sahifasida aytib o'tgan. Xonanda Feruza Jumaniyozova ham yaqinda oshqozonni kichraytirish amaliyotini boshdan o'tkazdi. Do'stlar, ushbu videoroligimiz yoqqan bo'lsa like bilan baho bering. Agarda kanalimiz yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni ham har doim asla unutmang.